Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Sher, mana faoliyatingiz mobaynida ilk bora o'z yurtimizda, Toshkentda jang o'tkazmoqdasiz. Bu sizda qanday taassurotlar uyg'otmoqda? Endi professional yo'nalishda birinchi jangim. O'ziga yarasha qiziq menga o'zimizni vatanimizda yaqinlarimiz oldida jang o'tkazish. Shuning uchun o'ziga yarasha hayajonlar bor. Asosiy jang o'tkazganimga hech qancha bo'lgan yo'q. Noyabr oyida o'tkazganman. Undan keyin vaqt o'tdi, O'zbekistonga keldim. Shu Murod akamiz bilan gaplashdik. Turnir bor ekan, qisqa vaqt bo'lsa ham xursand bo'lib rozichilik bildirdim. 24 kuni shunday qilib yaxshi xudo xolasa bo'y o'tkazamiz. Bo'lajak raqibingiz haqida qanday tasavvurga egasiz? Uni janglarini ko'rib chiqdingizmi? Sapernik haqida ko'rdim Turkiyadan. Endi bu Kaydin yo'nalishida juda ko'p jangchilar bilan jang olib borganman. Sapernikim to'g'risini aytish kerak, menga qaraganda ozgina uruvini pastroq. Endi shu sababli vaqt qisqa. Shuning evaziga o'zimiz xohlagan bayatlarni chaqira olmadik. Shuning evaziga o'sha o'rtacha yaxshi sapernik topdik, lekin ringda dostoyni sapernik turkiyalik sportchilar osonga yengilib qolmaydi. Har doim kuchli bo'lgan. Unda ham eshitdim, tayyorgarlik yaxshi, menda ham yaxshi, xudo xolasa yaxshi jang ko'rsatamiz. Aslida bugungi suhbatimiz sizning raqibingiz yoki o'tkazgan janglaringiz, kimni nokaut qilgansiz, u kim bilan kimdan mag'lub bo'lgansiz, bu haqida emasdi. Chunki bu borada ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p ma'lumot berilgan. Bizning asosiy suhbatimiz mavzusi sizning ko'rgan qiyinchiliklaringiz haqida va uni qanday yengib o'tganligingiz borasida bo'lishini istagandik va buning uchun sizdan ochiqroq savollarimga javob berishingizni iltimos qilardik. Chunki sizni bosib o'tgan yo'lingiz, qiyinchiliklarni yengib o'tganingiz yosh sportchilarimiz uchun o'ziga xos motivatsiya beradi. Shu nuqtai nazardan ochiqroq, to'laroq va batafsilroq javob berishingizni iltimos qilamiz. Bemalol harakat qilaman. Demak, siz O'zbekistondan nima uchun Rossiyaga borgansiz? Asosiy maqsadingiz nima bo'lgan? O'zbekistonda kickboxing yo'nalishida treningga qilganman. Yoshligimda 2011-yilgacha. Voring 2012-yilgacha desak, yoshlikda havaskor sportda musobaqalarda qatnashib, keyin maqsad sportga kirganingizdan keyin O'zbekistonda jang o'tkazish, chetga chiqib tanilish, dostoyni sportsmen bo'lish maqsad bo'lgan. O'zbekistonda yurib chiqayqa chiqolmaganman chetga. Sabab nima bo'lgan? Sabab kickboxing yo'nalishi olimpiyskiy sport emas. Bu yo'nalishda professional yo'nalishi rivojlangan Rossiyada, Yevropada, Gollandiyada desak bo'ladi. Ko'p davlatlarda professional yo'nalish. Shuning uchun mehnat qilib, ko'p sportchilar bilan ishlab, professional sportchi bo'lib turib yurish kerak bo'lganda olimpiyskiy sport emas. Shu sababdan niyat bo'lgan qaysidir davlatga chiqishga ash vaqtlar 2012-yillar. Shunaqa bo'lib ancha vaqt niyat qilib yurdim, keyin Rossiyaga chiqib ketdim. Rossiyaga chiqib shunchaki hamma tayyor kutib olmaydi sizni. To'g'ri, albatta. Sport yo'nalishida. Shuning evaziga niyat qilganman, bironta ishimni rejim qilib yo'lga qo'ysam, sportimga ham shunday vaqt bo'lsa deb. Shunaqa qilib nog'a shukr niyatimiz yaxshilik uchun borib ishimni ham yo'lga qo'ydim. Sportimni ham ash vaqtlari sekin-sekin boshlab, yana qayta formaga kirishga harakat qildim, chunki sirasi ketmaganman. Orada 2 yil pauza bo'lgan, hech qanaqa bo'y o'tkazmaganman. Boshqatdan formaga tushib, hammasini boshqatdan boshlashga harakat qildim Rossiyada, Moskvada. Demak, siz tirikchilik uchun emas, asosiy maqsadingiz sport uchun, sportdagi faoliyat uchun Rossiyaga yo'l olgansiz. Sportda faoliyat qilish niyat bo'lgan, endi aniq bilmaganman, baribir endi aniq bilmaysiz u nima bo'lishini ertaga kunga, lekin niyatim bo'lgan bir chiroyli ishimni yo'lga qo'ysam, bu yerda ishlarim ham ketaversa, sportimdan ham bir katta bir
sporchi bo'lish niyat bo'lganda. Shunday bir tavakkal qilib chiqqanmanda shu vaqtlari. Keling, o'sha Rossiyaga ilk borgan kunlaringizni eslaymiz. Nima bilan mashg'ul bo'lgansiz? Rossiyaga borgan vaqtimmi? Borgan vaqtim to'g'risi musofirchilikka birinchi chiqishim shu vaqtlar bo'lgan. Oson narsa deb o'ylaganman. Endi borib sirozi qaytib kelib yurarasiz deb o'ylaganman. Uydagilardan uydan chiqqanda уже o'zgarganmanda musofirchilikda. Ancha bilintirgan 1 yil shunaqa borib endi asosiy 6 oy 7 oy deylik 1 yil emas shu ish bilan mashg'ul bo'lganman. Qaysi shaharga borgansiz? Ko'proq Moskvada bo'lganman. Endi birinchi kun 20 kuncha Sankt-Peterburgda bo'lganman, lekin asosiy Moskvada bo'lganman. Chunki Peterda qolish niyati bo'lgan. Ketish niyat bo'lgan. İlk bora qanday ish bilan mashg'ul bo'lgansiz? Shu birinchi Peterda ishim aytmayman, lekin Moskvada avtomoykada ishlaganman. Keyin axranik bo'lib ham ishlaganman. Nega Peterdagi ishingizni? Peterda ham u 20 kun oddiy ishlar, shuning uchun asosiy Moskvada ishlarim bo'lgan. Och qolib ketgan, ko'chada qolgan kunlaringiz bo'lganmi Rossiyada? Endi och qolishlar unaqa holatlarda bo'lmagan. Chunki borib iloji boricha ishni yo'lga qo'yishga sirasi harakat qilganman, chunki bilganman musofirchilikda. Unaqa och qolib ko'chada qolmaganman, iloji boricha bir imkon qidirib qilishga harakat qilganman shu holatga tushmashga. Endi bilasizmi, inson o'z-o'zidan bu darajaga yetib qolmaydi-da. Masalan, siz Rossiyaga ishlagani bordingizda, shu moykada ishlab yurib o'z-o'zidan zalga kirib qolmaysiz yoki o'z-o'zidan musobaqaga qatnashib qolmaysiz. To'g'ri. Nimadir sabab bo'ladi, nimadir trampolin bo'ladi-da. Balki moykada siz mushlashganingizni kimdir ko'rgandir yoki ko'chada urushib ketgandirsiz kim bilan? Shularda hodisa bo'lganmi? Yo'q, ko'chada yoki biron joyda urushganimni ko'rmagan. Men endi Moskvaga joylashdim, ishlarimni yo'lga qo'ydim. Уже sekin-sekin endi sport qiziqish bor-u, endi trenirovka qilib forma ushab yurasiz o'zingiz ustingizdan. Moskvada ham xuddi shunday bo'lgan. Hamma yoqda yo'lga qo'yib turib trenirovka qilishni boshlaganman, sirasi zalga kirmaganman, yugurib boshqa qilib formaga kirib, уже zal istashdi yo'lni qidirganman. Shunaqa bo'lib tanish bilish qilib zal qidirdim. Zal qidirgandan keyin уже yana tayyorgarliklar qilib musobaqa qidirishga tushdim. Keyin yaxshi trenerlar bilan gaplashishga harakat qildim. Shunaqa qilib harakat qilib boshlandi-da hammasi sekin-sekin. Tushunarli. Bu savolni berishimga sabab misol uchun o'sha UFC ni oladigan bo'lsak, mana hozirgi yulduz Jorge Masvidal. O'sha yana bir UFC jangchisi Kimbo Slice ko'cha janglarini o'tkazgan va unda ishtirok etib, shu ko'zga tashlanib, o'sha UFC ni hozir zabt etyapti-da. Men shu nuqtai nazardan shu savolni berdim, bunga to'la javob oldim deb o'ylayman. Hozirgi murabbiyingiz Ruslan Krivush. Krivush. U bilan uchrashuv qanday bo'lgan? U sizdagi salohiyatni qanday payqagan? Rossiyada Ruslan Krivush ham Moskvada yurishgan, komandasi bo'lgan o'zini. Dostoyni sportsmenlar bo'lgan, endi opitni tayski boks yo'nalishi bo'yicha. Moskvada ko'rishmaganmiz lekin men o'zim yo'limda shu trenirovka qilib o'zim rejimimda yurganman. Ash vaqtlari boksda trenirovka qilib yurganman 2017-yil tanishganimizcha. Musobaqalarda yurasiz baribir qayerda bo'lsa ham, bitta yo'nalishdasiz, bir kun to'g'ri kelasiz. Biz 2017-yil shu bahorga kirmasdan, bahor vaqtlari desak ham bo'ladi. Kazanda bitta musobaqada bo'lib qoldik. 3ta vesovoy kategoriyada jahon chempionati boshlangan vaqt edi, yilning boshi. Ruslanni ham Ramazon degan shogirdi bo'lgan, 70 kiloda. Jahon chempionatiga birinchi etapiga olib borgan. Men boksdan trenirovka qilgan vaqtim trenerim bo'lardi Nikolay degan Moskvada. U odam yoshlarda glavniy trener edi boks bo'yicha. Men ham sportga qiziqishim bo'lgani uchun birla-birla ishlab meni xatolarimni ko'rsatmasdan olib yurardi, lekin boshqa shaharlarga borgan vaqt bo'lmasdi. Shunaqa bo'lib, bitta qirg'izistonlik odam o'sha Kazanda bo'yimi gaplashgan professional jahon chempionati birinchi bo'yini ungacha ham ishtirok etganman, ashilash odam gaplashgan. Keyin shunaqa bo'lib Kazanga ketdik. Shu yerda Ruslan bilan tanishib qoldik. Endi biz so'radik, soradim. 2 gün oldin borganmizda bo'ydan.
bir gün oldun Taroz bo'lsa, yana bir gün oldun Vesta SS to'g'risi. Aslında sport zalda ko'rishdik, birga trenirovka qildik. Men o'zim musho guruhini qildim, ular lapa birga ishlashyapti shogirdimdan. Shunda so'radim. Ozgina lapa o'sha berishini, keyin ozgina birga ishlashdi. Shunda birga ishladik, keyin banya qildik, ozgina ves qaytardik shogirdi bilan, u ham mana shu yerda bo'ldi. Shundan gap chiqib ketib Moskvada yurishini aytdi, men ham aytdim masalan, sportdaligimni. Shundan bo'lib tanishdik. Men kuchli sportchi bilan urushishim kerak bo'lgan yaxshi vaqtlari. Tayyorgarligim yaxshi edi. Rossiyani birinchi nomer bolasi edi, 80 kilo vazn toifasida. Shu bilan ettasi bo'ldi, tarozlar o'tdi. Undan keyin kunni bo'yda o'tkizdik. Men ochkolar hisobida u bolani yutdim. Undan keyin kelib tabriklashdi, kelib keyin taklif qildi Moskvaga. Borsang, kelgin bizni klubga dedi. Billa-billa sparing qilasan, senga ham, bolalarga ham foydasi bor dedi. Bo'ldi dedim, Moskvaga bordim, keyin sekin-sekin sparinglarga borib yurdim, treningga qilib. Shunaqa bo'lib billob ketdi tayyorgarligimiz. Shu 4 yilcha bo'lib qoldi mana billa ishladikda. Masalan, ko'p narsa o'rgandimda shu odamdan. Yaxshi opitli trener. Yana uni qo'l ostida o'zbek bolalari bormi? Mashg'ulot o'tkazadingmi? O'zbekistonliklar. Asl vaqtlari ko'p Ozarbayjon sportchilari bor edi. Keyin Rossiyadan, Ukrainadan, o'zi trenerim Ukrainadan, Ukrainalik eski shogirdlari ham bor edi. O'zbek yo'q edi lekin. Aslan bo'lib ancha vaqt treningga qildik. Hozir o'zimi yosh ukam bor, Farruh degan, rodnoy masul, Andijonlik shu ukamiz. Shu yerda qolgan bilan ishlashyapti hozir. U professional janglarda ishtirok etdimi? Hali yosh, 19 yasharda, 20 yashar shunaqa. Siz adashmasam ikkita promotion chempioni bo'ldingiz. Rossiyada. Rossiyada. Qaysi promotionlar edi? Kazanda Tatneft degan promotion bor, organizatsiya. Shunda 4 sezon qatnashganman, 4 yil. Yil bo'yi jahon chempionatida o'tkazadi ular. Etap-metap urushib chiqib-chiqib, yil oxiriga oxirida poyez bo'ladi jahon chempion degan nomiga. Agar YouTube chiqsa, savol bo'lasiz. Shu promotionda 2 marta jahon chempion bo'lganman. Keyin Yekaterinburgda Fairfight RCC degan organizatsiya bor, bilasiz. Fairfight RCC. Shunda ham oldindan eskidan birinchi turnirlardan jang o'tkazganman. Keyin poyezdini 2019 yil fevral oyida yutganman. Endi fevral oyi 2019 fevral oyigacha ancha jang o'tkazganman u yerda. Menda masalan mag'lubiyat bo'lgan dastoyli sportmenlar yutganman. Keyin poyezdini olganman u yerda. Keyin poyezdin u yerda chempionligini olganimdan keyin 77 kiloda olganmanda. Keyin bir marta zashita qildim poyezdimni, himoya qildim. 5 raundli himoya bo'ldi. Shu Belarusiyani 77 kiloda birinchi nomer bolasini yutdim. 2019 yil yozda bo'lyapti bu narsa уже. 4 oymi vaqt o'tib. Poyezdni yutib, zashita qilib shunaqa bo'lib chempion men hali ham 77 kiloda. Lekin mana shu bo'yi 2020 yil noyabrda jang o'tkazdim, lekin 77 kiloda emas, 84 kiloda jang o'tkazdim. Men уже 77 kiloga уже vez qaytara olmaymanda, chunki vesim yetarlicha og'ir, 87 pastayanni tashay olmayman. Shuni evaziga 84 kiloda taklif bo'ldi ancha vaqtdan keyin. U bo'yda ham yutdik. 84 kiloda ham shu Belarusiyalik sapernik bo'ldi, lekin 84 kiloda boshqa birinchi nomer bolasi Belarusiyani. Bu savolni berganim sababi o'sha siz jang o'tkazganingiz, misol uchun kuchli raqiblar bilan o'tkazgansiz-ku o'z vaqtida. Siz favorit sanalmagansiz. Yo'q. Outsider sanalgansiz, u raqibingiz favorit sanalgan. Aynan shunday janglar qaysilar? Kimlar favorit sanalgandi siz bilan jang qilishdan avval? Kaydin yo'nalishida professional yo'nalishda 33 ta jang o'tkazdim. Nima desam bo'ladi, bir 60%dan tepasi shunaqa ular favorit sanalganda, yo rossiyalik sportchi chet bilan ham ko'p urushganman, Braziliya yoki Yevropa, mana Belarusiya, Gretsiya. Lekin ular ham juda opitli, katta organizatsiya, katta sportmenlar yutib, nomi bor bo'lganda, Temurli
Yoshiyam aytganda katta janglar. Ha, yoshiyam kattalar bilan urushganman. Shuning evaziga ular baribir nima bo'lgan, imkoniyatlari ko'p bo'lgan, lekin tayyorgarligim sportda faqat tayyorgarlikda bo'lganman. Nastroy yaxshi bo'lgan, hammasini yutganman. Shunaqa g'alabalar bardavom bo'lishini tilaymiz. Yana chempionlik o'sha chempion bo'lganingizda qaysidir intervyuingizda aytdingizki, ishdan chiqib borib urushgan ekansiz. Bu qanday sizga jismoniy tomondan og'irlik qilmaganmi ham ishdan chiqib borib jang bo'lib ham o'sha chempionlik jangi ekanmi yoki muhim jang bo'lgan ekanda. Endi Moskvada birinchi musobaqa start topib urushganimiz shunisi qanday ish bilan rejim bilan bo'lib bir sutka uxlamasdan urushganman. Havaskor sportda qiziqish bo'lganda prosta shunaqa. Bu yerdan ham imkoniyat bo'lmayapti, shu ishxonada bo'lish kerak bo'lib qolgan. Uxlamasdan keyin ertalab musobaqaga ketganmiz. Shu vaqtda bitta bo'y o'tkazganman, lekin rejim kerak sportda. Vaqtida pitaniya, vaqtida uyqu, keyin bo'y o'tkazsiz yaxshi. Endi yaxshi bo'ladi. Endi sizni janglaringizni ko'rib, o'sha siz ishlayotgan muassasa yoki tashkilotni rahbarlari ham sizga bo'lgan qiziqishi yanada ortganmi? Shuni oqibatida sizga yaxshi sharoitlar yaratib bergan holatlar kuzatilganmi? Ha, endi sportda yurgan bo'lsam, hamma imkoniyatlar o'zim qilganman. Endi biron meni mana qilib qilib bergimagan. Lekin havaskor sportda yurgan vaqtlarim shu harakat qilib rezultat qilishga harakat qilganimda shu tak mana Fair Fight RCC organizatsiya o'zlari hali havaskorda urushayotganimda qiziqib qolib turib taklif qilishgan birinchi turnirni o'tkazayotgan vaqtda 2015-yil boshida. Aslida urushni boshlaganman. Endi shunaqa tak hozircha shu faoliyatingiz mobaynidagi eng jiddiy raqib, eng qiyin kechgan jang va sizga nisbatan adolatsizlik bo'lgan to'qnashuv. Boring birinchi jahon chempionatini aytishim mumkin, o'sha 2016-yil birinchi ishtirokim shu Kazanda jahon chempionatida. Birinchi etapda meni zamenaga chaqirishgan, Gollandiyalik sportchi bilan Marokkalik sportchi urush kerak bo'lgan. Shu vaqtlari men treningovka qilib yurardim, havaskor sport urushib, shunaqa bo'lib professionalda urushgan bo'lganman. Keyin Marokkalik sportchi Kazanga uchib kela olmagan Rossiyaga qanaqadir muammo bilan. Endi 2 kun vaqt ichida bironta sportchi topish qiyin endi. Gollandiyalik sportchiga kimdir qarshi chiqish kerak bo'lgan. Keyin aloqa qilishib menga taklif bo'lib qolgan shun bilan. Sahar endi ertalab ash kuni 6 da bo'layotgan ish, bayts kerak, kechki payt tarozidan o'tish kerak. Shunaqa bo'lib ham tanish akalarimiz bilan aloqaga chiqdik. Shun bilan Kazanga uchib ketdim Moskvadan. Bordim, Gollandiyalik sportchi kuchli edi. Shun bilan jang o'tkazib, 4 raund urushib yutdim. Treningovka forma deb bo'lgan vaqtim. Keyin qaytib keldim, yana 2 oy tayyorgarlik qildim, 2-chi etapiga ketdim. 2-chi etapi borib urushdim, 4 raund urushdik, ochkoga yutkizib qo'ydim. Endi o'ziga yarasha qiyin jang bo'ldi. Rossiyani uni ham Tallatti degan shahridan kuchli sportchi bo'lgan, aslida alam qilgan. Shundan keyin qaytib keldim, pastda ham treningovka qildim, havaskor sport urushib yurib 1 yil kutdimda keyin bu turnirlarda urushib. Keyin yana jahon chempionati yangi sezonda 2-chi etapida to'g'ri kelib qoldi bir-birimiz bilan keyingi sezonda. Shunda ota-onam Rossiyaga chaqirganman, shu bo'yimga 2-chi etap. Asi bo'y eng qiyini bo'lgan 4 raund urushganimizda bir tomondan revansh olish kerak bo'lgan, bir tomondan yaqinlaringiz oldida birinchi marta jang o'tkazyapsiz. Shuni deb o'ylayman. Endi o'ziga yarasha qiyin janglar ham ko'p, lekin o'zim shuni hisoblayman ko'proq. Yaxshi, sizni hozir o'sha Fair Fight promotion ex chempioni deyishadi. Siz bu kamarda bilan kamar himoya jangida mag'lub bo'lganmisiz yoki vakant qoldirganmisiz? Men 77 kiloda chempion bo'lganman. Bir marta poyezdni himoya qilganman. Keyin 84 kilogramga ko'targansiz. Demak, vakant qolgan 77 dagi kamar. Tushunarli. Lekin
Shunaqa bo'lgan 77 kiloda men chempion bo'lgandan keyin biroq hali poyezga urushgani yo'q. Poyezga urushmadi. Yo'q. Endilikda siz MDH mamlakatlarida juda ham mashhurlikka erishdingiz, aynan o'zingizni yo'nalishingiz bo'yicha. Bizga ma'lumki, ba'zi bir sportchilarimizga o'zga yurt sharafini himoya qilish uchun yaxshi moliyaviy sharoitlar taklif qilingan. Sizda ham shunday holat yuzaga kelganmi? Rossiyada bo'lganimda havaskor sportni jang o'tkazgan vaqtimda, masalan, men O'zbekiston fuqarosiman. Moskva chempionati yo boshqa ochiq chempionatlarda urushsangiz bo'ladi. Men urushib yurganman, masalan, ko'p marta Moskva chempionatlarini yutganman. Shu vaqtlari takliflar bo'lgan. Masalan, Rossiya grajdanstvasini qabul qilib turib, Rossiya chempionatida urushsangiz bo'ladi. Masalan, zborniyaga qo'shilasizda, jahon chempionatlariga borsangiz bo'ladi. Shunaqa takliflar bo'lgan. Kichkina. Endi maqsad faqat O'zbekiston nomidan urush bo'lganda menda bir dostoyni sportchi bo'lish maqsad bo'lgan, rezultat qilib. Hamma narsa pul bilan o'lchanmagan. Yo'q, hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi. Maqsad bo'lgandir. O'zbekistondan ota-onam ham bir faxrlanadigan farzand bo'lgim kelganda, shuning uchun unaqa takliflarga qaralmagan, hech qanaqa urushsam ham shu O'zbekiston nomidan urushaman. Shunaqa. Tushunarli. Navbatdagi savol. Yuqorida ta'kidlab o'tdikki, sizga motivatsiya bergan jihatlar, qiyinchiliklarni yengish onlari, qiyinchiliklarni yengishda sizga nima kuch bergan? Yakuniy xulosa qilib, shu yosh sportchilarimizga bir o'zingizni maslahatingizni bersangiz, ularni oldida shunday qiyinchiliklar bo'lsa qanday yo'l tutsin? Endi birinchi o'rinda endi mehnat, sabr kerak. Shu o'zini ustidan ishlash kerak, asosiy Allohdan so'rab mehnat qilib, niyat toza bo'lsa hammasiga erishadi. Endi sportda yurganingizdan keyin boshingizdan hamma kun o'tadi, shularga katta sabr qilish kerak. Shu avvalo maqsad qo'yib shunga sari intilish kerak, albatta yetadi. Chin ko'ngildan orzu qilsa, maqsad qilsa. To'g'ri. Suhbat uchun tashakkur. O'ylaymizki, g'alabalaringiz bar davom bo'ladi va biz hamyurtlaringiz sizni g'alabalaringizni ko'rib faxrlanib yuramiz. O'ylaymizki, tez orada yana jahon chempionlik kamarlari sizning belingizda bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.